Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Gavharshod begim, ustozingiz va muallimangiz. Bugun 9-darsimizdamiz. Ya'ni ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining 9-qismiga keldik azizlar. Ertaga oxirgi dars va shu bilan bu video darsliklar to'plami o'z nihoyasiga yetadi azizlar. O'ylaymanki, mavzular tushunarli bo'lyapti. Tushunarli bo'lmayotgan bo'lsa, albatta izohlarda nima tushunarli bo'lmayapti, yozib qoldiring azizlar. Va bugungi darsimizda ham sizlar bilan biroz qiyinroq bo'lgan mavzulardan birini o'tamiz. U yuqoriroq darajalarda o'tiladigan zamonlardan biri azizlar. Darsimiz boshlanishidan oldin eslatib o'taman, ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem Nashr nashriyoti. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Va mening obunachilarimga ular chegirmalar qilib berishmoqda. Faqatgina xarid vaqtida ZMUALLIMA20 promokodini aytsangiz bo'ldi. Bugungi mavzuimiz The Future Perfect Simple Tense. Ups! O'tgan dars o'tdik-ku, deyotgan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, azizlar. Bu darsni biz hali o'tganimiz yo'q. Future kelasi. O'tgan darsimizda biz the past perfect simple tense zamonini o'tdik. Ya'ni o'tgan zamon fe'lini. Bugun esa kelasi zamon fe'lini o'tamiz. Bu zamonning the past perfect simple tense, the present perfect simple tense zamonlardan farqi nimada? Farqi zamonida. Ya'ni birinchi o'tganimiz the present perfect simple tense edi. Ya'ni hozirgi tugallanmagan zamon. Ikkinchi, ya'ni kechagi o'tgan darsimizda the past perfect simple tense bu o'tgan zamondan oldin sodir bo'lgan ish harakatlarini ifodalovchi o'tgan zamon. Bugun esa kelasi zamon, ya'ni kelasi zamonda aniq bir vaqtgacha bajarib bo'linadigan ish harakatlariga biz the future perfect simple tense zamonini ishlatamiz. Ingliz tilida esa siz bunday deyishingiz mumkin. Action that will be completed by a specific time in the future. Yoki an action which will be completed after another action. Ya'ni bu yerda ikkita holat bor azizlar. Demak, birinchisi, agar aniq kelajakda bir belgilab qo'yilgan vaqtgacha bir ish harakati bajariladigan bo'lsa, bunda the future perfect simple tense zamoni ishlatilar ekan. Va agar kelajakda sodir bo'ladigan bir ish harakatidan keyin yana bir ish harakati sodir bo'ladigan bo'lsa ham the future perfect simple tense zamoni ishlatilar ekan azizlar. Mana bu gapimizga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, hammasi tushunarli bo'ladi azizlar. They will have left for New York by tomorrow. Ertagacha, ya'ni mana shu yerda specific time in the future, ya'ni kelajakda aniq bir vaqt qo'yilyapti. By tomorrow, ertagacha. Nimadir ish qilib bo'linadi, qandaydir ish bajarib bo'linadi. They will have gone for New York by tomorrow. Tushunarlimi? Ana endi ikkinchi misolga e'tibor qiling. The film will have finished by the time we get there. Biz u yerga yetib olgunimizcha film, ya'ni kinoteatrga yetib olgunimizcha film tugab bo'ladi. The film will have finished by the time we get there. Biz u yerga, we get there. Biz u yerga yetib olgunimizcha film will have finished. Tugab bo'lgan bo'ladi. Ana endi yana bir qoida esingizda bo'lsa, the past perfect simple tense zamonida gap ikki qismdan iborat bo'lardi ko'pincha va uning ikkinchi qismi doim the past simple tense bo'lishi shart edi azizlar. The future perfect simple tense da ham xuddi shunaqa. Agar
gapimiz mana shunday uzun ikki qismdan uch qismdan iborat bo'ladigan bo'lsa, u yerda albatta mana shu ikkinchi qism the present simple tense bo'lishi shart azizlar. Misol uchun mana shu oxirgi gapimiz the film will have finished by the time we get there. So get mana shu yerda present the present simple tense zamonida yozilyapti, ishlatilyapti va birinchi qismi the future perfect simple tense bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qismi the present simple tense bo'lishi shart bo'lyapti. Ana endi esa o'quvchilar tomonidan bajariladigan qilinadigan xatolarga e'tibor qiling. The film will end by 8 o'clock. E'tibor bering, mana bu gapimizda by the time we get there gapimizda bir harakat bor, ya'ni kelajakda bajariladigan, sodir bo'ladigan ish harakati va ungacha boshqa bir harakati sodir bo'lib bo'lyapti. Bu yerda esa kelajakda aniq bir vaqt berilyapti. By 8 o'clock. Soat 8 gacha film tugab bo'ladi. Mana shu yerda nima ishlatilgan? Will end. Ya'ni the future simple tense. Oddiygina kelasi zamon ishlatilgan. Bu esa xato. Bu yerda siz by specific time beryapsiz. Ya'ni kelajakdagi aniq bir vaqtni ko'rsatyapsiz. Demak, bu yerda the future perfect simple tense ishlatilishi shart. The film will have ended by 8 o'clock. Soat 9:00 film tugab bo'lgan bo'ladi. Yoki yana bir misol. The baby will go to bed by the time her dad comes from work. Ya'ni bu yerda aniq vaqt berilyapti. By the time her dad comes from work. Ya'ni kelajakda o'sha ish harakati bajarilishi aniqlashtirib aytilyapti. Otasi ishdan kelgunicha. To'g'rimi? Nima bo'ladi? The baby will have gone to bed. Uxlab qolgan bo'ladi. Will have gone. Will go emas. Will go xato. Ya'ni bu yerda kelajakda bir ishdan ish sodir bo'lgunicha yoki aniq bir vaqtgacha bajariladigan, sodir bo'ladigan ish harakatlariga biz the future perfect simple tense ishlatamiz. Shuning uchun ham the baby will have gone to bed gapi tuziladi. Bu yerda ham gap tuzish strukturasi juda ham oson. Chunki biz the present perfect simple tense zamonini mustahkam o'zlashtirib olganmiz azizlar. U yerda gapimiz subject, have, has, verb 3 object shaklida yasalar edi. Bu zamonimiz future, ya'ni present emas, future kelasi zamon bo'lganligi uchun biz qaysi yordamchi fe'lni qo'shishimiz kerak? No. Yes. Will'ni qo'shishimiz kerak azizlar. Albatta. Will bu bizning 4-chi yordamchi fe'limiz edi. Eslaysiz-a birinchi darsimizni? Albatta. Va mana shu will yordamchi fe'li kelajakni bildiradi. Demak, gaplarni qanday tuzamiz? Subject, will, have, verb 3, object. Tushunarli-a? Demak, subject, will, have, verb 3, ya'ni fe'lning 3-chi shakli object. Xo'sh, so'roq gaplar qanday tuziladi? Albatta, so'roq gaplar will'ni oldinga chiqarishda orqali yasaladi. Ya'ni will subject have verb 3 object. Inkor gaplarda esa biz yordamchi fe'limizga not qo'shimchasini qo'shamiz. Qani bu yerda yordamchi fe'l? Will. Ya'ni subject will not have verb 3. Biz will not ni norasmiy yerlarda won't shakliga o'zgartirishimiz mumkin. Will not, won't. Subject won't have verb 3 object. E'tibor bering, bu yerda has yo'q. Ya'ni the present perfect simple zamonida biz are you with uchun have verb 3 object ishlatardik. He she it uchun esa
has verb 3 object ishlatardik. Bu yerda yo'q. Has umuman yo'q. Uni yana yozib yurmanki shu it uchun. Will turganligi sababli u yo'q bo'lib ketadi. Ya'ni har qanday yordamchi fe'ldan keyin fe'l o'zi o'z shaklida, ya'ni infinitive shaklida kelishi shart. Subject will have verb 3 object. Bo'ldi, boshqacha formula yo'q, azizlar. Tushunarli? Yordamchi, ya'ni kalit so'zlarimiz o'sha, ya'ni perfect zamonlarimizda yordamchi so'zlar barchasiga bir xil ishlatiladi, faqat aniqroq, ya'ni tomorrowmi, yesterdaymi aniqroq aytilsa bo'ldi. O'ylaymanki, bugungi mavzuimiz ham sizlarga tushunarli bo'ldi. Tushunmagan yeringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar. Izohlaringizni kutib qolaman va izohlarda o'zingiz mustaqil tuzgan gaplaringizni ham kutib qolaman. O'tgan darslarda e'tibor berdim, hikoyalar ham yozib yuborishibdi. Offarin, good job. Albatta, xatolar bor, kim xato qilmaydi? Lekin harakat qilish eng muhimi. Shuning uchun yozmaganlar albatta izohlarda yozamiz. Gap shaklida yozishingiz mumkin, ya'ni bir qancha gaplar yozishingiz mumkin. Yoki hikoyalar tuzishni yoqtirsangiz, hikoyalar ham, hikoyachalar ham yozishingiz mumkin azizlar. Savollaringizni ham izohlarda yozib qoldiring. Telegramda kuzatib borishni unutmang, chunki yaqinda live darslarimiz qachon bo'lishini e'lon qilaman azizlar. Va o'ylaymanki, video yoqdi, like'ni bosib bo'ldingiz. Yoqmagan bo'lsa, dislike tugmasini bosing azizlar. Va do'stlaringizni ham mana shu kanalga taklif qilishni unutmang. Eslatib o'taman, ushbu 10 ta ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plami homiysi Akadem Nashr nashriyoti. Ularga kattadan katta rahmat. Ushbu video darsliklarni suratga olishda, montaj qilib, sizlarga taqdim qilishda menga yordam berishayotgani uchun katta rahmat. Va chegirmalar haqida ham unutmang azizlar. Akadem Nashr nashriyotidan kitob xarid qilayotganingizda The Muallima 20 promokodini aytsangiz, ular sizga chegirma qilib berishadi. Shu bilan bugungi video darslikni yakunlayman. Videoni oxirgacha ko'rganlarga kattadan katta rahmat. Keyingi eng oxirgi, ya'ni eng oxirgi zamonlarga tegishli oxirgi 10-video darsligimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.